Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohid Yuldashov. Bugungi videomiz Farg'ona viloyati Yozyovon tumanidan bo'ldi. Videomiz novoslar bo'lgan, hallar bo'lgan. Videoni ham oxirigacha kuzatib boring. Video yoqsa albatta like bosib qo'yinglar, do'stlaringizga ham podlisa qilishingizni so'raymiz. Agar kanalimizda mehmon bo'lsalar ham podlisa degan tugmasini bosib, yonidagi qo'ng'iroqchani bosib qo'ysalar, sizlarga albatta videolarimiz borib turadi. Bu bugungi hafta kuniga chorshanba 10-mart. Dollar kursimiz 1,045,000 atrofida bo'lyapti. Qani bo'lsa videoda boshladik, 3-chi qism bo'ladi. 4-chi har xillardan bo'lgan, 4-chi qismi ham bo'ladi hozir. Novosini sotilibdi 82,5, 8,250 sotilibdi. Bo'ylari chiqadi 1-10, 1-10 chiqib qoladi bo'yi. Kilosi ham 260-70 chiqib qoladi. Yoshi 1 yarim yosh atrofida novos. 2 yoshga barobar bo'lgan shekilli. 8,250 sotilibdi. 11 bo'g'atlayapti, 9,5 bozor pul beryapti. Bo'ylar 1,25 chiqib qoladi bo'ylar. Yosh 1 yarim atrofida novos. 9,5 beryapti keyin bozor. 3000 gapiryapman aka, pinangizni buzmaysiz jon aka. Nima to'ladi pulingiz deyapsiz aka? 30 million bo'g'atlayapti jibiga. 24,5. Yo'q, 24,5 bozor pul beryapti. Hozir 25 ham so'rashdi hozir ikkalasiga. Sotilmayapti. Ular endi 1 yosh atrofidagi novoschilar. Kilosi ham 300 kilo oshiq ular. 350 kecha kerak. Jubiga 25 ham beramiz deb so'rashyapti hozir. 30 bo'g'atlayapti. 20dan keyin haqiqiy toza, simental toza zot deyapti buni. Toza Germaniyadan kelgan. Tozaga. Nomer 90li. 390. 390. 80-90. 80. 90. 90 doim bo'ladi. Eshak qaydagi? Qobuldan Oqtepa. Oqtepa da. Oqtepa da. Oqtepa da. Doim bo'ladi ekan. Egasini oling deyapti opa. Vallo, doim shunaqa mollar bo'ladi. Aloqaga chiqib qo'yasizlar. Bular parvoz qanaqa edi aka? Bu ham abrukor. Limuzin ha bu? Limuzin abrukor. Bitta limuzin ekan qolgani. Hozir abrikollarni, qoradalarni bahosini bilamiz. Hozir bularni mana qolgani bitta ishda. To'rtta fabrika bog'ozini hozir bilamiz ular. Nech pullar bog'atlayapti ular? Nech pullar aytilyapti? Beshtasi bitta edi, 12,5 bunaka yarimdan. Bunaka yarimdan aytilyaptimi, berilyaptimi? Berilyapti. Bozor so'rayapti. Aka katta kichigi bo'lsin. Bozor so'rayapti, bunaka yarimga, beshtasiga. Ham 4 soda bo'lyapti shular. Bu 3 tasi bo'lsa, u ketdi 2 tasi. Ikkalasi bilan 5 ta bo'ladi shular. Minakaramdan boza beryapti, turishiga. Ularda 15 dan bo'g'atlayapti. Hozir kattalariga 5 tasiga 12-dan boza pul beryapti. Abri ko'r, bular ichida bitta limuzin ham bor, sarroq. Osha bittasi limuzin. Navbatdagi navozimiz Olaparadolar. 12 million bo'g'atlayapti. 11 million bozor beryapti, keyin berilmayapti. Olaparada hali bo'zak ekan, kirak yo'q ekan. Bo'ylari ham chiqadi, 1.40, 1.45 chiqib qoladi bo'yi. 1.50 bormasa kerak, 1.45 chiqadi. 11 bozor beryapti keyin bunga. Olaparada hali baqiladigan yo'q, bo'zak ekan. Umr milliongacha berishadi bozor. 99li 436 436 61 61 94 94 doim bo'ladi sizlar. Eshak qayda? Nimada tashlanadi? Tashlanadi, doim bo'ladi ekan. Aloqaga chiqarasizlar qiziqadiganlar bo'lsa. Shunaqa mollarga. Xulos, baraka bu sotildi bular. 17,800,000 sotildi bu bitasi. Ikkinchisini ko'rsangiz, bularni bo'yi 1.10 chiqib qoladi. 1.10 yoki 1 metr atrofida nosi semiz. 300 kiloni tepasidagi novoslar. Bittasimi, ikkinchisimi? 17,800,000 sotildi. Bu chinni o'chiroq ekan. Kilosi 1 xil bo'lsa kerak, bu chinni arzonroq, lekin o'chiroq ekan. 17,800,000 sotildi. Navbatdagi novosimiz. 12,5 deyapsiz, bozor qancha berdi? 11,700. 11,700. 11 million 11,700 gacha bozor pul berdi bu novosga.
Bu endi 1.5 chiqadi. Buni 1.5 dan chiqsa yoki 1.5 chiqadi. Yo'sha 2 yosh bo'lmagan. Hali bizdagi ekan bu. Kiray chiqmagan. 11 million 700 gacha bozor pul berayapti ekan buni ovozga. Bo'ladi ham. O'ynacha yaxshi ekan. Bu ak kiray yo'q ekan buni. Bo'zay ekan hali bu. Kiray yo'q. Navbatdagi ovozlar bular yoshroq endi ko'chatlardan. Ular 1.5 yosh atrofidagi ovozlar. Bular 8.5 dan bo'g'atilyapti. Bo'ylari mo'nasiniki 1.25 chiqadi. 1.25 atrofida novos. Ikkalasi. Ha 16 200 ming so'mga 16 beryapti. Bozor. Bozor 200 ming so'mga 16 beryapti. 200 ming so'mga 16 sotilyapti. So'rashayapti bozor. 91li 664 1693 doim bo'ladi. Eshi qayda? Oqtepada doim bo'ladi ekan. Ozgina nomerga aloqa chiqarasizlar. Qiziqadiganlar bo'lsa. Ola ham dastur degan yaxshi. Hozir savdosi bo'lyapti, ozgina qopti. Egasi 14 so'rayapti. Oladigan 100 ming talashyapti. Hozir endi sotilib qoladi. Bular yoshlar 1 yoshga borib qolgan yoki bormagan. Novoslar bo'ylari 1.5, 1.10 ga, 1.5 atrofidagi novoslar. 1 metr 5 santimetr. Soting. Hozirgilar sotildi. 50 ming so'mga sotildi. 14ga 14 million 50 ming so'mga sotildi. 14. Mum bilan narcha kerakligi sotildi. Mana bu. 14ga 50 ming so'mga bo'ldi. Hozir baraka bo'ldi, olib qo'yamiz. Yutibmi? 90li? 90li 563. 20-31. 20-31. Qaysi qayda to'g'ri? Tashlaradi. Doim bo'ladi? Bo'ladi. Doim bo'ladi. Bular parodasi qanaqa endi? Bu eski rossiyski paroda. O'zimiz oldingi ola parodalardan. Hozirgi tog'a, hozirgi nomerlarga aloqa qilsang, sot egalari shu mana xato turibdi. Moyob mollar, original. Lekin o'zimizni sharoitga ko'nikadigan mollar, sizlarga mollardan. Tez yetib chiqardi. Hozirgi nomerlarga aloqa qilsang, hozir shuning ichidan sotildi bular. Gaplashaverasizlar. Navbatdagi ovozimiz hozirgilarincha dadroq bu 1.5 yosh atrofidan baland. 9.5 bo'g'atilyapti. 78, 7 million 800 minggacha bozor pul beryapti ekan buni. Bo'ylari 1.25 chiqadi buni ham bo'yi. Yosh 1.5 yosh atrofida novos. 7 million 800 gacha bozor pul beryapti. Navbatdagi novosimiz 14 million bo'g'atilyapti. Yoshi 2 yoshga borib qolgan. 10 million 200 ming so'm bozor pul beryapti unga. Bo'yi 1.5 1.40dan 45-40 atrofida chiqadi bu. Yoshi 1.5 yosh atrofida novos. Kilosi ham endi 320 340 atrofida chiqib bo'ladi. 10 million 200 dedingiz? Ha? 10 million 200 dedingiz. 10 million 200. 10 million 200 berishyapti unga hozir. Bu novosimiz 10.5 millionga sotilibdi. Yoshi 2 yosh bo'lib qolgan bo'lgan. Kilosi endi. Kilosi 350 chiqib qoladi. 200 kiloga boradi. Yoshi 200 kiloga boradi deyapti. Demak, turishi 400 bor ekan. Turishi 400 bor ekan. Yoshi 2 yosh. 10.5 million sotilibdi. Bo'yi ham chiqadi 1.20 chiqib qoladi. Navbatdagi novosimiz bular yemlangan narsalardan. Buni 18 million bo'g'atilyapti, 15 million bozor beryapti ekan. Bo'yi ham chiqadi 1.55-60 yuborib bo'ladi. 1.55 chiqsa kerak. 1.50 dan chapanadiroq. 15 million bozor pul beryapti. Buni kilosi ham 500 teparoqda chiqadi kilosi. Navbatdagi novosimiz buni 17 million bo'g'atilyapti. 14 milliongacha bozor pul beryapti ekan. Bu ham ozginaqa bo'ylari. 1.52 borib qoladi. Buni kilosi ozroq. 470 atrofida chiqadi bu kilosi. 14 milliongacha beryapti ekan bunga hozir. Uni uzun ekan buni hozir. Gallan yoki Golishten parodali. Gallan bo'lsa kerak. Gallan parodali novos.
navbatdagi navbasimiz 14 million bo'lib qatlayapti. 13 million 200 gacha bozor pul beradigan. Bo'ylari 1.25 chiqadi. Kilosi ham chiqadi. 430-40 chiqib qoladi. 450 chiqib qolishi ham mumkin. Yosh ekish ekan endi buni. Bu navbasini sotilgan ekan, 15 millionga sotilibdi buni. Ekish bo'lgan shekilli. Bo'ylari chiqadi, 25-30 chiqadi. Kilosi endi 15-ga mo'ljallab qo'yiladi. 500 kilodan. Bu 500-dan oshiq bu. 550 ham bor bo'lsa kerak. 530 atrofida chiqadi bu navbasi. 530 qadami? 530 qolsa kerak.